Ancha vaqtdan beri O'zbekiston milliy terma jamoasi maydonda bunchalik ko'p vaqt o'tkazmagandi. Birlashgan Arab Amirliklarida davom etayotgan futbol bo'yicha Osiyo Kubogining F guruhida 2-o'rinni egallagan jamoamiz Al Ayn shahrida chorak final yo'llanmasi uchun B guruhining 2-o'rin sohibi Avstraliya termasiga qarshi maydonga tushdi. Uchrashuvning dastlabki daqiqalarida har ikkala jamoa ham ehtiyotkor o'yin namoyish etdi. 10-daqiqada Eldor Shomurodovning zarbasini avstraliyalik darvozabon Matthew Ryan qaytardi. 40-daqiqada Aziz Beyichning zarbasi noaniq chiqdi. O'yinning 70-daqiqasidan so'ng yashil qit'a vakillarining hujumlari soni oshdi. Tommy Rogichning zarbasini Ignati Nesterov qaytardi. Shundan so'ng asosiy vaqt yakuniga qadar Nesterov yana ikkita juda xavfli vaziyatda jamoasini qutqara oldi. Asosiy vaqtda tomonlar darvozalarga yo'l topa olishmadi. Natijada 15 daqiqalik ikkita ekstra time qo'shib berildi. Ikkinchi bo'lim oxirida zarbalari bilan esda qolgan Matthew Leakey qo'shimcha bo'limlarda ham faol harakat qildi. O'zbekiston terma jamoasi a'zolari ham vaziyatni penaltiga qadar olib borishni juda istagandi va bu amalga oshdi. Masala o'yinda hal bo'lmadi. 120 daqiqada 0-0 va penaltilar seriyasi. Futbol lotereyasida esa ko'p narsa omadga bog'liq. Afsuski, bu yerda omad futbolchilarimizdan yuz o'girdi. Islom To'xtaxo'jayev va Marat Bekmayevlarning zarbalarini raqib darvozaboni qaytardi. Shunday qilib, O'zbekiston terma jamoasi 2004-yildan beri ilk bor Osiyo Kubogining chorak finaliga chiqa olmasdan uyga qaytdi. Shunday qilib, O'zbekiston terma jamoasi 2004-yildan beri ilk bor Osiyo Kubogining chorak finaliga chiqa olmadi.